Samarqandgacha jo'natib ber desa, necha pulga jo'natib beramiz? 3 million 100 mingdan ketaveradi. Joningiz. Xayri bor. Kerak bo'lsa, kami ham bor. Telefon qilib aloqaga chiqsin. Bo'lmasa, manzil yaqin bo'lsa, kelib ko'rishsin, ko'ramiz şey. Saroy Centerdan 500 metr pastroqda. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, YouTube Chorva qo'y qo'chqor ishqibozlari, Ozodbek Yuz kanalini muntazam ravishda kuzatib kelayotgan aka ukalarimiz hamda kanalimiz mehmonlari. Akalar, bugungi video съёмка mizni biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, o'sha har doimgidek оптом chilar arzonchilik qilgan qishloq, Sariq qishlog'ida 8-may, bugungi Saidul ayyom, juma, barchangizga muborak bo'lsin. Mana qo'ylarni qaranglar, yurib bersin. Umidjon, Yo'q, aka. bular o'rgatilganmi? Yo'q, aka. O, Uloqchi qo'ylar. Ha, uloqchi qo'ylar. Qalaysiz? Kevoldingizmi? Sog'liklaringiz. Rahmat. Xudo xohlasa, mana uloqchi qo'ylarda chiroyli video обзор ini qilib, obunachilarimizga ko'rsatamiz, uka. Lekin puli arzon bo'lsa, Xudo xohlasa, duoni oling, bozorda qiling, Xudo xohlasa, savdoni qilaverasiz. Pulini arzon qo'yamiz, aka. Arzon qo'yamiz, 4 ha? partiya qo'yamiz, ma'noli video bo'ladi. E, gap yo'q. 4 partiya akalar, Xudo xohlasa, olib, maza qilib boqaman degan aka ukalarimizga tavsiya qilinadigan variantlari mana chiqib keldi. Naval joyidan, оптом joyidan, birinchi qo'llardan, Xudo xohlasa, namoyish qilishda davom etaveramiz. Demak, birinchi partiyamizga nechta chiqdi bu yerda, uka? 96 bosh, hammasi qo'chqor. 96 bosh, hammasi qo'chqor. Voy, Naval joyi haydash keldi deydi-yu. Serop aka, bugungi 210 tami qo'y chiqadi. 210 ta qo'y chiqadi bugungi Qo'chqor съёмка miz. Sovliq, puli arzoni, kattasi 6 oy, 7 oylikgacha qo'ylarimiz bor. E, gap yo'q. 6 oy, 7 oylikgacha, Xudo xohlasa, qadrli obunachilarimiz, yiriklaridan ham bor ekan. Birinchi partiyamizga 96 bosh, hammasi qo'chqorlar a bular. Hammasi qo'chqor, aka. Pichma, sovliq axtalari yo'q. Yo'q, unaqasi yo'q. Yemon-ichmon, sog'lik, salomatligi joyida Bir bularni. hafta garantiyasi ham bor. E, gap yo'q. Bir hafta, qadrli obunachilarimiz, xonadoningizga borgandan keyin garantiya sinovi beriladi. Xotirjam, o'ylanmay sinab olaverasiz, Xudo xohlasa, akalar. Bularda necha oylikka berdik o'zi? Bular, aka, 4 oy, 5 oy atrofi. 4 oy, 5 oy atrofida. Aha. Bo'ybaslar qanaqa bularniki? Bo'y basti 65 ga ketaveradi. 65 65. плюс, lekin 65 ga beraveramiz. E, gap yo'q. Metrlab sotmaymiz. Metrlab material emas. Sotilmaydi, yo'q. Lekin akalar, qo'yni holatini ko'rib turibsiz. Men ko'zim tushmadi, ozib ketgan murruk surruklari yoki burni oqqan soqollari. Garantiya sinovi xotirjam xonadoningizga borgandan keyin bir haftaga, akalar, sinavoq muddati beriladi. Доставка ni qaygacha qilib berdik bularni? Доставка, aka, hammasini oldim desa, O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. 12 ta viloyatga yetkazib beramiz. Ketaveradi. Ye, gap yo'q. 12 ta viloyatga доставка xizmatini qilib, akalar, yetkazib olib borib beriladi. Bitta ikkita olishsachi, uka? Bitta ikkita bo'lsa, aka, vodiy bo'ylab, 5 ta Vodiy bo'lsa bo'ylab. Toshkentgacha, 10 ta bo'lsa Samarqandgacha. Ye, gap yo'q. Xudo xohlasa, akalar, Samarqandgacha ham, vodiy bo'ylab ham, akalar, siz qayda manzildasiz? Telefon qilavering, Xudo xohlasa, akalar, siz turgan manzilga yetkazib olib borib beriladi, uka. Narxini necha pul qo'yamiz, uka, bugun? Narxini, aka, 3 million 400 ming qo'yamiz. 3 million 400 ming so'm. 3 million 400 ming olib. Xayri sunnati degan narsalari bo'ladi, uka. Kammi bo'ladi, a? Aha. Qanchadan kami bo'ladi bular, uka? Aka, Xudo xohlasa, yetkazib olib borib berish xizmati ichida. Necha pul qilamiz? Aka, доставка si ichida, bir hafta sog'lik salomatligiga garantiyasi bilan mana. Hop. Oldi qochdisi yo'q, aka. Ertalabda videoni cho'zmasdan bo'ladigan narxini qo'yib ketaveramiz. Hop. 3 million 300 mingni oldim desa, barobar. Joningiz omon bo'lsin. Xudo xohlasa, qadrli obunachilarimiz, 3 million 300 ming so'mdan xonadoningizgacha yetkazib olib borib beriladi. Omon, uka, magazinda emasmiz biz. Magazin emas, xayri sunnati, buni o'tiladigan joyi bo'ladi. Aka, kelib O'zlariga ham usta bir savdo narsa qilsin, qolsin. оптом bo'lsa kami bor. Tanlasa, holatiga qarab kelishaveramiz. Gap, оптом iga kami bor. Оптом iga Haydab kami olishiga, misol uchun, shunday haydab olsak, nechtasi оптом ga ketadi, uka? Aka, haydab bo'lsa, оптом narxida beraveramiz. Beraveramiz. Lekin ichidan tanlab olsa, 5 ta, 10 ta, 20 ta qilib tanlab olsa, kelishamiz. Ha, kelishadigan joyi bo'ladi ularda. Qadrli obunachilarimiz, aloqaga chiqaverasiz. Biz endi navbatda keyingi partiyamizga bemalol beraveramiz. Yanada to'la ma'lumotlarni ukamiz o'zlarini eshitib olaverasizlar, akalar. Qadrli obunachilarimiz, Xudo xohlasa, akalar, ikkinchi partiyamizga endi navbatni berib oldi. Ikkinchi partiyamizga esa sovliqda suluvlaridan, zo'rlaridan so'ragan aka ukalarimizga tavsiya qilinadigan variant. Son nechta bu yerda? Aka, soni 41 dona. 41 dona. Ey, naval joyida turibmiz, akalar. O'ylanmay telefon qilavering. Ammo bitta ham sotaveramiz. Aka, bittani ikki kishi olsa ham sotaveramiz. Sotilaveradi, ha? Bu sovliqlarimizda, aka, chorvamni kengaytiraman, qo'yimni ko'paytiraman degan obunachilarimiz. E, gap yo'q. O'zidan o'zi ko'payadigan Ha, variantlar. Xohlasa, kuzga borib qo'shishaveradi, bahorga chiqib tug'ib beradi, aka. E, gap. Ichida egizaklari yo'qmi? Xo'p. O'zi egizagi bor. O'sha Ammo o'zi egizagi, ikkita da? oqimiz bor. Ha, hali Fotima Zuhralar. Onasi tug'ganlar. Ha. Egizak tug'ganlar. O, mana shu ikkita oq, ikkalasi egizak ekan. Endi Aytishadi-yu. egizak chiqib qolishi ham mumkin aka Balkim, ichida. o'shaning uchun Bittadan so'rab tug'ib oldim. bersa ham 82 ta qo'y bo'ladi aka. Bahorga. Inshaalloh, inshaalloh. Xudo xohlasa. Bularda uka yosh oyligi qanaqa edi? Yosh oyligi 4 oylik atrofida. 4 oylik atrofida. Bo'ylarichi uka? Bo'ylari 65 ga beraveramiz. 65 ga bo'y bastlari berilaveradi. Yemoq-ichmog'iga garantiyasi Bir bor. hafta sinovi bor aka. Gap yo'q. Narxini qancha qo'yamiz uka? Buni? Narxini aka o'ta arzon qilamiz. Доставка qayergacha edi? Доставка hammasini olsa Samarqandgacha. Hop, 3 million 300 mingga. Kami bor. Ammo Kelishamiz. nari qo'chqorlar narxi bo'lib qoldi-da. Bo'ldi. Qo'chqorlarda ham hurmati bor, va qo'chqor degan joyi bor. Yo, bu ko'payadi aka. E, umri Bahorga bor. chiqib ikkita bo'ladi bitta qo'y. Xudo xohlasa, o'sha ikkita bo'ladiganini kim qiladi? Bo'ldi. Aka. Ikkita qilishadi-yu. Bo'ldi. Xo'p. 3 million 200 mingdan ketaveradi. Joningiz omon bo'lsin. Xudo xohlasa, qadrli obunachilarimiz, 3 million 200 ming so'mdan xonadoningizgacha yetkazib olib borib beriladi, qadrli obunachilarimiz. Aloqaga chiqaverasiz, ishingiz bitaveradi. Layk bosib, maksimal yaqinlarga tarqatib turing, qadrli obunachilarimiz. Mana sog'liqda suluvlardan, zo'rlaridan akalar sizlarga ilinishda davom etaveramiz. Demak, bitta ikkita olishsa, Bitta ikkita olsa kelishamiz aka. Kelishamiz, ha? Ye, gap yo'q. Kelishadigan joy bor akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Bitta ikkita ham, yarimta ham sotilaveradi. Qadrli obunachilarimiz, bu akalar 3-partiyamizga. Ozgina-yu, sozgina, lekin akalar yirikkina bo'lgan, Xudo xohlasa, mana qo'chqor. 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 Soni To'qliga o'tib 10 ta qolibdi hammasi shekilli bular, ha? To'qliga o'tgan aka. Necha oylik to'qli bular? 6 oy, 7 oylik. 6 oy, 7 oylik atrofida. Soni nechta dedik? Soni 9 tami? 10 ta. 10 ta. Bir пачка. Bitta obunachimizni qo'ylari, Xudo xohlasa, akalar olib maza qilib boqaman degan aka ukalarimizga yoki akalar buni tarbiyalab chiroyli qilib, Xudo xohlasa, yemini beraman deganlarga tavsiya qilib qolamiz. Xudo xohlasa, bularni uka qayergacha yetkazib beramiz? Aka, 10 tasini oldim desa Samarqandgacha ketaveradi. Бесплатно? Бесплат. Бесплатно Samarqandgacha доставка xizmatlari bor. Ammo yemog'i ichmog'i yaxshi ekan, qonunlari chiqib turibdi. Ha, o'zi aka turish aytyapti. Turish aytyapti. Haqiqatdan Yeb ichmasa sifati bundan zo'r. bo'lmaydi aka. Ye, gap yo'q. Qayergacha yetkazib beramiz buni? Samarqandgacha aka. Narxini qancha qo'yamiz? Narxini aka o'ziz realni aytingchi, necha pul bo'lyapti? Arzon bo'lyapti. Umidjonda arzon bo'lyapti. Yo'q. Keling. Yo'q, bizda arzon. Necha puldan chiqyapti aka? Endi Siz aytganda qo'yaverin. 200 ming, 300 ming o'tib beradi. Qo'yaverin. Qo'ydi bitta ko'rsating aka. Qo'yaverin. Baribir 4,5 desam bermaysiz baribir. Yo'q. Keling. 3 million 800 ming. Voy. 3 million 800 mingdan beramiz. Joningiz omon bo'lsin. 3 million 800 ming so'mdan akalar berilaveradi. To'g'ri, hazillashdik 4,5 deb. Lekin 4 million atrofiga, Xudo xohlasa, 4 million, 4 million 200 ming Ha. chiqyapti aka. Chiqyapti. Real Lekin ko'rib bizda arzon. turibsiz. Arzon bo'ladi. Bugun 3 million 800 ming so'mdan o'tib beradigan joyi ham bor. O'tib ham beraman aka. Xudo xohlasa o'tib berasiz. Uka, rost o'tib beraman dedingiz. Qancha o'tib berasiz? Bo'lsa bo'lsa obunachilarga. 3 million 700 mingdan Samarqandgacha ketaveradi. 3 million 700 ming so'mdan. Olganga Barra ham, o'zi emas sotganga ham bular, berasiz. to'qli qo'y aka. To'qli qo'y. Keyingi To'qli. partiyamizga qanaqasini chiqazamiz? Eng arzonini chiqaramiz. Eng arzoni. Kutib turing, akalar. Qadrli obunachilarimiz, Xudo xohlasa, akalar, so'nggi partiyamiz. Eng puli arzonidan, sarig'idan, kashtanidan, qora baxmaldan, qanaqasidan. Sizga qanaqasi kerak bo'lsa, akalar, hammasidan bor ekan, Xudo xohlasa. Bularda soni nechta edi? Soni 8 ta aka. 8 ta. 4 ta sarig'idan, 4 ta qora kashtan. Qo'chqor hammasi. Hammasi qo'chqor. Gavda boshi yaxshi, ozib ketgan urush emas ekan. Endi uka, bularda yosh oyligini qanaqaga beryapti? Yosh oylik aka 4 oylik atrofi. 4 oylik atrofi. Xudo xohlasa, bularda sinamog'ini beramiz. Bir hafta sinomog'i bor. Bir hafta. Xotirjam xonadoningizga borgandan keyin, qadrli obunachilarimiz, garantiya sinovlari bor. Bemalol bularga Доставка si ham sinov vodiy beradi. bo'ylab Toshkentgacha. Бесплатно. Besplat. Hammasini olsa Samarqandgacha ham qilib beraverasiz. Qilib Bir beraveramiz. haligi muomalani qilib, chiroyli holatda telefon qilib, uka, mana shu qo'ylarning hammasini oldim. Samarqandgacha jo'natib ber desa, necha pulga jo'natib beramiz? 3 million 100 mingdan ketaveradi. Joningiz omon bo'lsin. Ey, gap yo'q. 3 million akalar 100 ming so'mdan, Xudo xohlasa, xonadoningizgacha yetkazib olib borib beriladi. Ammo xayri sunnati bo'ladi. Aka, hamma partiyadan xayri bor. Kerak bo'lsa kami ham bor. Telefon qilib aloqaga chiqsin. Ish Bo'lmasa bitadi. Manzil yaqin bo'lsa kelib ko'rishsin, ko'ramiz shay. Saroy Centerdan 500 metr pastroqda. To'g'ri. Kelib qo'lni siqib ber uka desa aka, chiroyli qilib kamini ham qilib beramiz. Ishlarni bitiramiz. Ha, telefon nomerlarimiz 24 soat ishlaydi. Bemalol telefon qilib Keladigan odamlar bo'lsa, локацияni ham tashlab beraveramiz. Joningiz omon bo'lsin. Akalar, aloqaga chiqaverasiz, video съёмкаmizni endi yakunlayveramiz. Akalar, kanalimizdan uzoqlashmang. Layk bosib, maksimal yaqinlariga tarqatib qo'ying, akalar. Ishqibozim mana sizlarga variant, xudo xohlasa.